Man akalar, sizlar bilan бой ni ko'rdik endi, to'g'risi, boshida Inoue deyishuvdi. Men ham o'zi Anoy bo'lmasa kerak bu deb turuvdim. Уже odam tugab qolib, mashinani uryapti shekilli Murodjon aka desam, odam ekan, jicha tez ekan, yapon tog'i singari ozgina. Murodjon akani emas, haligi ajal zarbalari emas, 1 santimetr, 1 santimetr yetmay qoldi. Yetib qolganda jag'ini Rio de Janeyroga uchirib berardi, to'g'risi. Jicha yetmay qoldi, lekin zo'r bo'ldi. Har holda man Crawford bilan Isroil Madrimovni бой da yutgani yo'qda. Crawford qanaqa yutganini bilasizlar Isroil ekan, to'g'rimi? Ana shunaqa bo'lgani yo'q. Честный bo'ldi, честный, zo'r. От души. Crawford bilan anaqani бой ni ham ko'rgan bo'lsanglar kerak bugun. Alvaresni, Canelomidi, shuni. Agar ana Alvares bilan Isroil aka urishsa, meni o'ylashim bo'yicha Isroil aka 3-raundda o'ltirib berar ekan, to'g'risi. 3-raundga bormasdan o'ltirib berar ekan, men mashina bildim. Bugungi бой imizda endi kabel yutdi desak bo'laveradi, to'g'risi. Har minutda kabelda aytib turdi. Zo'r TV, iltimos, ashakani oyligini, bu oyligini kabelda beringlar, bir 300 metr kabel ushlatib qo'yinglar qo'liga. To'g'risi, Durdonaga salomga nima bor u?